6 ta. To'g'rimi bu qatorda? Bu qatorda ham 6 ta. Bu qatorda ham 6 ta. Bu qatorda ham 6 ta, to'g'rimi? To'liq, o'rtada 4 ta ortiqcha. Qarang. 6 ta. To'g'rimi? O'zgargan yo'q hammasi. 6 ta. To'g'rimi? To'g'ri. Mana yana. 6 ta. To'g'rimi? Oltita. O'rtada 4 ta qan. Qan? O'rtada 4 ta qan. Hozir mana 4 ta qatoriydi.